bismillahir rohmanir rohim g'ulom izidan hidoyat darsimizdan ashobul uhdud qissasini rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda bir podshoh bo'lardi va uning sehrgari bo'lardi degan jumladan boshlandilar o'shandan olinadigan foydalarni davom etamiz o'tgan darsda olingan foyda shu yerda rasululloh podshoh bo'lardi deb boshlanganliklarida mavzuni da'vat ya'ni podshohga da'vatsiz bo'lmasligi xalqni o'zgartirish da podshohlarni da'vat qilishsiz amalga oshmasligini bir tushuntirdilar dedik va bunga fir'avn qissasini muso alayhissalom bilan bo'lgan qissalarini ham dalil qilib keltiriendi yana shunda aytadilar demak mana shunga ko'ra ko'rahaqqa chaqiruv har qanday chaqiruv xalqqa chaqiruvlar agar botil voqelikda bir nazari yo'nalishni izhor qilsa ya'ni har qanday da'vat bir botil voqelikka kelsada da'vat qilish uchun bir yo'nalish bersa yoki bir xolis bir fikr bersa da'vat qilish uchun fikr bildirsada lekin o'sha da'vat yo'nalishi mana shu botilni quvvatida saltanatida shu botilga yuzlanishlikni agar inobatga olmasa ya'ni faqat haligi xalqni da'vat qilaman deb o'ylasa vujud bu da'vat o'z uz o'zidan borliq qonunlari bilan qatl qilingan da'vat bo'ladi deyapti ya'ni har qanday da'vat botil voqelikda zohir bo'lsada shu botil voqelikka hukmron bo'lib turgan saltanat uning quvvatini inobatga olmasa ya'ni uni ham da'vat qilish kerakligini inobatga olmasa faqat haligi bechorani da'vat qilaman desa mana bu da'vat o'z uz o'zidan borliq qonunlari bilan qatl qilingan da'vat bo'ladi ya'ni borliq qonunlari bilan degani ya'ni ollohni qonuni o'zi shunaqa o'z uz o'zidan u qatl bo'ladi unaqangi davat masalan aytyapmizku ihvonlarni davati yoki ta da'vati yani, u haligi xuddi shunga o'xshaydiki mana muallif hozir shuning uchun ham bu yerda bir, bir misolda keltiradi odamlarni voqeligidan tupurib tashlanadi unaqangi da'vat ya'ni chiqarib tashlanadi xuddiki bir haligi bachadon ha yaxshi o'rnashmaganligi uchun bir bolani chiqarib tashlagandek deyapti mana shu misolda qarang haligi nutfa erkak kishini urug'i onani qorniga kirdi onani qornida urchidi ham bu onani urug'ligi bilan ho'p endi bo'ldi deganimi yo'q agar o'sha urchigandan keyin erkak bilan ayolni urug'i shu bachadonga yopishmasa o'rnashmasa halgi bir sakrasa ham tushib qolaveradi bunaqangi bola ayol ozroq qalt qimirlabbosa ha ham haligi bola tushib qolaveradi shuing e uchun ham mana aytadiyu homilador bo'lganda avvalida uch oyda ko'tarma yugurma yurma yot oyog'ingni ko'tarib nimaga o'rnashsin endi haligi o'rnashgandan keyin endi bilganingni qilaver uch oy masalan o'rnashdin deydi o'rnashgandan keyin endi bilganingni qilaver den o'rnashdi endi davat ham xuddi shunday demoqchi bu da'vat ham shunday zaif bo'lib boshlanadi xuddiki mana shu odamni urug'i qanday bir zaif narsa ana shunday bo'lib boshlanadi bu da'vat ham agar bu da'vat avval boshlanishligida o'zi mustahkam aqida bilan o'rnatilmasa odamlarga faqat haligi selirahm ota ona qo'ni qo'shni ana shunaqa narsa bo'lsa aqida yo'q bo'lsa ya'ni haligi urug'ni xuddiki bachadonga o'rnashmaganidek bo'ladi bu, urug'landi urchidi to'g'ri lekin o'rnashgan yo'q u ya'ni u mustahkam bo'lgani yo'qu bir haligi tog'utdan shamol kelsa hammasi tushib qoladi unaqangi bolachalarni hammasi to'kiladi bir qaltis harakat bo'lib ketsa ham hammasi to'kiladi muammo mana shunda shuni aytyapti degani borliq qonunlari o'zi shunaqa mana bir narsa o'rnashmaguncha har narsaga tushib qolaveradi o'rnashgandan keyin esa chidaydi da'vat qanday o'rnashadi desa aqida bilan u kufr nima islom nima mana shuni tushuntirish bilan o'sha siz da'vat o'rnashmaydi tushib qoladi deyapti ya'ni ya'nihaligi yaratilmagan bola qanday tushib qoladi onani qornidan xuddi ana shunaqa tushib qoladi deyapti shuning uchun ham da'vat hamma odamlarga bo'ladi faqat xalqqa emas u shuning uchun ham rasululoh sallo alayhi vasallam makkada kelib turib mana shunday davat qiladilar qini rasulullohi alaykum jamian ayting siz chiqib odamlarga ey odamlar <minsularga> o, men sizlarga hammalaringga kelgan ollohni rasuliman u minbarlarda turib faqat xalqni ezgilash uchun kelgan emasman ya'ni hammanga kelganman dedilar makkada de aytmay qayerda aytadilar shu gapni masalan hakimina va mahkumina deyapti hokimlar bo'lsin mahkumlar bo'lsin hammaga bir xil keladi da'vat chunki da'vat haqqa chaqiruvdir ana bu yerda yani endi bir narsani tushuntirar agar da'vat faqat mahkumlarga kelsa qarang bu haqqa chaqiruv faqat mahkumlar ya'ni xalqqa kelsa hokimlarga bo'lmasa bu da'vat o'sha botil bilan hukm qiladigan hokimlarni rayiga bo'ysungan bir fikrga aylanib qoladi bugungi kundagi voqeligimiz shu bugungi kundagi voqelik shu masalan saudiyani olib qarang davat salafiya deydi saudiyada muhammadvahobni davomchilari -da. olisaud yoki olis shayx bo'lib ikkalasi kelyapti halihanuz lekin eng katta saudiyani shu da'vat sistemasidagi xatolik shuki eng katta yomonlik bu bu yaxshilik ko'p bu davatda ya'ni masalan bidatlarga qarshi kurashilgani e, sufiylarga qarshi kurashilgani ya'ni unaqangi quburiylar o'shalarni yo'qotilgani bu yaxshilik kop bu narsada lekin eng yomon tomoni mana shu da'vatni muhamdad vahobdan keyingi da'vatni muhammad vahob uni istamagan aslida endi olishayx olishayx bo'lib uni zurriyotdan har balo chiqdi hozir mana eng yomon tomoni bu da'vat faqat xalq qilib qo'ygan hokimga teginmaysan ishing bo'lmasin seni hokimga siyosatga ishing bo'lmasin da'vatingni qilasan sen tepadagiga ishing bo'lmasin seni sen. natijada ana bu da'vat uslubi nimaga aylangan desa o'sha botil bilan hukm qiladigan hokimni fikriga bo'ysungan bir fikrga aylanib qolgan buni aytdikku tasdig'ini shu paytgacha saudiyada moshina haydash mumkin emas edi deb pichranib haligi shirkdek qilib tashlardi shunday moshina ayol kishi moshina haydasa moshina aydash deganns ayol kishi ya'ni haligi shirkdek qilib tashlardi ayol kishi mashina haydashligini chunki qonun ruxsat bermasdi ayollarga o endi qonun ruxsat beruvdi shunday qilib bir tomonga o'tib olindida yo'q o'zi endi ayol kishini ham aslida ruxsat berilmagani sababi bunda ayollar ko'p moshina hydashni bilmasdi endi o'rganishdi bo'ldi mana shunaqa gaplar chiqyapti qarang mana bir kunda nima o'zgardi bu yerd yangi vahiy tushdimi yangi din tushdimi yo'q sultonni rayi o'zgardi o'zgardihayatu kibarul ulama degan kishilar ana shunaqa fatvoni chiqarib berdi endi bu nimaga aylandi mana qarang da'vat agar faqat mana xalqqa bo'lsa bu da'vat nima bo'ladi de deyapti mana shuni tushuntiryapti u haligi botil bilan hukm qiladigan hokimni rayiga aylanib qoladi davat emas u nima bo'lsa o'sha yoki aytganimizdek uh, afg'onistonda urush uh, bo'lgan paytlarida uh, uh, nima sovet ittifoqiga qarshi urushga saudiya qarshi bo'lgan ya'ni afg'onistonga savidt kirishligiga qarshi bo'lgan saudiya ho'p shuni natijasida saudiya hukumatini endi russiya bilan o'zini o'rtasidagi fitnalar sababda u uh, amerikaga bog'liq bo'lgan bu narsa saudiyada ya'ni saudiya hech qachon u yerda haligi shariat deb turib afg'onistonga sovet kirganligini yomonlamagan amerika sabab ho'p endi shunda ulamolarni ko'rasiz tuppa tuzuk ulamolar haligi hayal jihad deb da'vat qilgan hammasi ketdik afg'onistonga jihodga ana shundan ketib qolgan billadinlar ham hammasi ham ko'p yaxshilik bo'ldi o'shanda aslida to'g'ri ollohni tadbiri bu yuqorida aytganimizdek botili qonunni kofir chiqargan taqdirda ham uni olloh o'zi tagida boshqa haligi narsani oqizyapti lekin nima bo'lganda ham bir kunda siyosat o'zgardi o'sha <usup> o'shabelladiylar boshqalardan keyin bo'ldi endi afg'onistonga jihod bo'lmaydi deb fatvo chiqardi ulamolar nima o'zgardi afg'onistonga sovet kirdi nima sovet chiqib ketib amerika kirdi nima nimaga sovet kirsa afg'onistonda jihod bo'ladi sovet chiqib ketsa amerika kirsa afg'onistonda jihod bo'lmaydi u nima amerika yaxshiroqmi am sovetdan sssrdan ya'ni ruslardan ko'ryapsizmi mana buni misollar sanoqsiz sanasangiz agar da'vat mana shunaqangi xalqqa bo'lsada hokimga bo'lmasa aytyaptiki bu davlat ana shunaqangi hokimni botil bilan hukm qiladigan hokimni rayiga tobiy bo'lgan davlat aylanib qoladi buni biz bitta saudiyada misol qilmoqchi emasmiz butun yer yuzida shu ahvol bo'lgan mana keyin haligi fihiy ixtiloflardan foydalanish boshlanadi masalan shu paytgacha misrda ancha muncha joylarda niqobni farz deb masjidlarda da'vat qilinardi hattoki bu narsa haligi ashar shayxlarini ichida ham bor edi haligi dava salafiya deganlarda ham hammasi niqobni farz deb gapirib yotar edi endi sekin haligi qonunlar o'zgarishi hidi chiqyapti tutyapti bu ya'ni yo' niqob mumkin emas degan qonun chiqarmoqchi bo'lishyapti birdaniga mana bu yerda shayxlar chiqib qarang fihiy ixtiloflardan tog'ut rayiga foydalanishyapti aytyaptiki yo' o'zi niqob ixtilofiy masala o'zi masalan hanafiylar ruxsat bergan niqobga ha ularing hozir niqob o'rab olgani bilan yurishini qara tor qilib belini ingichka qilib kiyib olib niqobni deyaptida bu tomonga o'tib olyapti e seni ishing bo'lmasin hanafiy mazhabiga yoki belini ingishka qilib niqob kiyib olgan odamga sen hozir qilayotgan ishingni qara sen hanafiy mazhabidan olibmi boshqadan olibmi dinni tog'utni rayiga ko'ra tahlil qilyapsan shu paytgacha qayerda eding unda nimaga bugun chiqdi hanafiy mazhabidagi ixtilof nimaga tohut gapirgandan keyin chiqadi mana shu illat hamma baloni boshida bizda ham xuddi shu ahvol chiqib agar <laughs> sal bunday yumshoqlik bersa hamma o'zicha haligi ahli ilmga aylanib oladi haq ahligaaylnoladi da'vat qiladi sal bunday tortilgandan keyin birdan hammasi chiqib bu tomonga o'tib oladi nimaga chunki ularni da'vati shu xalqqa hokimga emas xalqqaa faqat ana shuni ular natijasida singan ular o'lik da'vat bu shuning uchun ham foyda bermaydi hech qanaqa o'lik da'vat agar mana shuni aytyapti haqqa da, da'vat qilish faqat mahkumlarga bo'lsa hokimlarga bo'lmasa bu o'sha botil bilan hukm qiladigan odamlarni fikriga tobi bir fikrga aylanib qoladi deyapti endi agar da'vat faqat hokimga bo'lsada xalqqa bo'lmasa xalqni da'vat qilish yo'q faqat hokimni da'vat qilish bor masalan xavorijlarda shunaqada xavorijlarda shunaqa u haligi hukm qilding qilmading deb o'sha faqat hokimni gapiraveradi umuman haligi xalqdagi boshqa narsani to'g'rilashga ishi ham yo'q aytamizu masalan xalqda ham bunday odob axloqdan gapirishsangiz birdan sizni ham salom mullasiga qo'shib qo'yadi bu ham boshlabdi odob axloqdan deydi odob axloq din tushuntirib bo'lmaydi unga buni din bu endi u haligi tog'ut gapirish kerak deb endi nima u mana man gapirmay qo'yiladi endi bu ariqni bu tomoniga o'tib ketib qolai jardi ya'ni aytamizku masalan qushni uchishiga qarang yoki samolyotni uchishiga qarang nimaga ikkita qanot bor o'shanda mana agar bitta qanot ozroq qiyshaysa ham ketdi bu tomonga qarab yiqiladi bu qiyshaysa bu tomonga qarab yiqiladi ana shu o'rtadagi jasad shu ikkita qanot bilan ko'tariladi ko'tariladishariatd ham xuddi shunday ana shuirjo bilan orasida ko'tariladi bu tomoni to'g'ilasangiz bunisi yoqqa qarab ketib qoladi bunini to'g'rilasangiz bunsi bu yoqqa qarab ketib qoladi agar shuni aytyapti endi davat faqat hokimga bo'lsa hech boshqa narsaga ishi yo'q uni xalqqa ishi şey yo'q mahkumlarga bo'lmasa mana shu botil bilan hukm qilish vositalaridan bir vositaga aylanib qoladi bunaqangi da'vat deyapti ya'ni mana bugungi kunda mana shu tasdiqni yani, ko'rasiz bular deydi faqat ana shu saltanatni egallash maqsadi deydi ana shu tushunchani beradi mana botil bilan hukm qilish vositasiga aylanib qoladi degani shu bularni chunki maqsadi agar din bo'lganda mana manolarni ham gapirardi deydi xalqdagi munkarni yoki xalqdagi fahshni xalqdagi boshqa narsani odob axloqni to'g'rilardi deydi bularga katta bir qo'l keladiki keyin haligi dinni masalan xalqni ham fiq fasodini to'g'irlashga kelgan oyat hadislar qancha o'shanaqa oyat hadislarni bular keyin mullalarga ana ularga qo'l keladi gapirtiradi mullalarga mana din shu deydi buningni qara deydi bu unaqa narsani gapirmaydida faqat saltanatni gapiradi buni maqsadi saltanat deydi keyin bu yanada uni botil bilan hukm qilishiga sabab bo'ladi yanada uni haligi islomga ta'ziq qilishiga sabab bo'ladi nimaga desa hech qanaqa islom emas bu bular saltanatni egallamoqchi deydi ko'ryapsizmi ikki toifani qilgan xatosini ortidan nima kelib chiqadi agar bu faqatgina hokimlarga bo'lsa xalqqa bo'lmasa unaqangi da'vat haligi odob axloq desangiz birdan sizni murjiga chiqarib tashlaversa birdan sizni salom milagachiqarib tashlaversa xovrijlar kelib olib ana bu botil bilan hukm qilayotgan o'sha hukmni vositalaridan bir vositaga vositagaan qoladi ya'ni unga bahona bo'lib qoladi deyapti shuning uchun ham kan rasulull sallallohu alayhi vasallamshuning uchun hamrasulloh salllohu alayhiva davatni boshlanishidan ham xaris edilar boshlanishidanyoq buni ommaga bo'lsin boshqaga bo'lsin jahriy qilib e'lon qilishga deyapti ommaga uni e'lon qilishga uni jahriy qilishga haris edilar bu chunki jamiki odamlarga da'vat edi bu tto podshohlarga maktub jo'natardilar ular islomga chaqirardilar chaqiradilar podshohlarni holbuki rasululloh hali unda mustasaaf davrida edilar deyapti hop ya'ni hali unaqangi katta bir o'rnashib ketgan unaqangi makkalar fath bo'lib ketgan davr emas edi masalan rasululloh sallallohu alayhi vasallam qachon podshohlar davat qilishni boshladilar qurayshdan tashqari albatta qurayshni o'sha kelgan kunidayoq davat qilishni boshlaganlar kattasimi kichkinasimi farqi yoq lekin masalan ommaviy olamda haligi hudoybiya sulhidan keyin hudoaybya sulhidan keyin aytdiku rasulloh lalayhi alayhi vasallam birdan podshohlarga maktub jo'natishni boshladilar hali unaqangi futtlar bo'lib ketmagan edi hali xudaybiya sulhida musulmonlar zaif edi unaqangi quvvatli emas edi lekin o'shandan rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zi podshohlarga davatni boshladilar musta deb o'tiraverganlari yo'qda ya'ni uh, ya'ni bugungi kundagi masalani tushuntiryaptiki odamlar masalan buni o'ylaydiki dunyo podshohlarini yoki boshqani bunaqangi da'vat qilish boshqa uchun yoki ularga urush ochishlik uchun kuchlar teng bo'lishi kerak deb o'ylaydida aytdikku bu narsa hech qachon bo'lmaydi sal bo'lsa ham bunday o'rnashdingizmi u o'sha boshlanadi o'zi ya'ni o'rnashilgandan keyin rasululloh da'vat chegaralarini ta'kidladilar ya'ni da'vat miqdorini tushuntirib qo'yadilarki boshlanishidanoq qanchaligini yani, biz qurayshga kelgan da'vat emas bu ya'ni da'vatni da chegarasini tushuntirib qo'yadilar butun dunyoga kelgan da'vat bu ya'ni hech qanaqangi imkoniyatlarga qarab o'tirmasdilar deyapti yoki bo'lmasam o'zlari bilan o'sha podshohlar o'rtasidagi quvvatni mezonini hech yerda rioya qilmasdilar agar uni rioya qilganda hech qachon da'vat qilmasdi rasulh lou alayhi vaallam sahobalar och nohor shunaqangi yirtiq jamoani kiyib borib rum podshohini oldiga maktub tashlab kelardi yoki fors podshohini oldiga maktub tashlab kelardi hech qanaqa rumni forsni podshohiga bu yerda tenglik yo'q edi hopsollallohu alayhi vasallam podshohlardan ba'zilari rasululloh sallallohu alayhi vasallam maqsadini to'g'ri tushunaredi masalan hiroqil deyapti hiroqilga rasululloh salllau layhi vasallamni risolati yetdi ya'ni maktub rasululloh uni islomga chaqirdilar ho'p endi bu yerda mana shu narsa bor qarang mana podshohlarni islomga da'vat qilish haqida gapirilyapti bu yerda biz h avvalgi darslarda aytilgan narsani kimdir bu yerda mana bu teskari bo'lib qoldiyu deb chiqmasin ya'ni masalan maaa bugun chiqib bittasi turib voy yaqinda men boraman seni oq uyingni fat qilaman deydi aytdikku bu narsa johillik deb ya'ni oq uyni qayerdan fath qilasan hali u yerda o'zing o'tirgan ahvolingni qara raullosll alayhivasallamni hozir bu yerdagi ishi biz davatni nazarda tutyapmiz borib o'sha yerda haligi men boraman hozir senga jihod qilaman degan gap emas u boshqa narsa u siyosat biz hozir da'vat siyosati haqida gapiryapmiz ya'ni urush siyosati haqida emas da'vat siyosati haqida da'vat u bo'laveradi u hech qanday quvvatlarni imkoniyatida rioya qilmasdan bo'laveradi davat hech narsaga qaramay bo'laveradi da'vat lekin bu yerda hozir biz shu haqida gapiryapmiz mana ho'p mana ba'zilari tushundi rasulullohni maqsadini hiroqilga o'xshaganlar rasululloh m islomga da'vat qildilar hiroqil keyin abu sufyonni chaqirib bun qildi abu sufyon bilan qanaqa odam bu eb haligi aytdikku qissani boshida sifatlarni so'radi bu o'sha rumda hozir bo'lgan vaqti edi abu sufyonni hiroqil shunda risolat ishini bahs qilishni istadi ya'ni izlanib ko'rish bir birnday fikr qilishlikni istadi aqlli edida u o'shandan o'zi kelganda masalan biz takror aytdiku fitna darslarida ham hech qanaqa kofirga biz haligi uzr berib maqtamaymiz uni lekin kofirni ham taroziga qo'yamiz kerak bo'lsa qaysi og'irroq qaysi yengilroq kofir ollohni qonuni bu masalan yahudiylar bilan mushriklarni olloh taolo yomon degan nasroniylardaniymon keltirganlarga eng qattiq adovat qiladiganlarni yahud <im> bilan mushrik ekanini topasiz mo'minlarga eng yaqinini esa nasroniymiz deganlar ekanligini topasiz deydi 'n nasroniylarni mana olloh yengilroq deyapti an yahud bilan mushrikdan demak kofirni ham mana taroziga qo'yamiz biz qaysi yaqinroq qaysi uzoqroq bizdan ho endi nima demoqchiman bu yerda haligi bunday oqilona ish qilish kibr bilan emas unday aql bilan parosatni ishlatib kallani ishlatib reja bilan ish qilish qadimdan ana shu nasroniylar ya'ni rumda bo'lgan bu narsa iroqil rumni podshohi edi shuning uchun bunday risolat borgan paytda ko'rib o'tiribdi hiroqil aslida katta dunyoni egallab turgan podshoh bo'lsa ham haligi sahobiy u yirtiq yamoq kiyimda kelgan ana shu yerda kibr qilsada sen turishingni qara desa u bo'ladi di u ham u shunday quvvati bor edi de, hiroqilni ham lekin unaqangi narsa bilan ish qilmasdi ularda shu bir aql bilan ish qilish bor edi aql bilan ish qilish hali hanuz shu narsa g'arbda bor masalan haligi hamma narsani bir xil qilib taroziga qo'yib tashlvemaydida ahmoqlik qilib nday aql bilan tahlil qilib ish qiladi aqlli demaymiz biz uni lekin o'ziga nisbatan o'zini foydasiga nisbatan aqlli haligi dunyosiga nisbatan ya'ni bunday bir taroziga qo'l solib ish qiladi masalan haligi islom degan borki hammasini bir qilib haligi terror qolipiga solib tashlayvermaydida yoki sohil qo'ydimi bo'ldi terrorist debyuorvermaydi masalan yoki hijob o'radimi bo'ldi terrorist devermaydi masalan tarozga qo'yadi hammasini unday tahlil qiladi hatto katta katta mana partiyalarni ham qaysi yomon qaysisi yaxshi qaysi ashaddiyroq qaysi nim o'rganadi tahlil qilib o'rganadi hatto shayxlarni o'rganadi masalan amerikada saudiya shayxlarini hamma haligi nimasi ularni arxivi o'rganib chiqiladi yoki bo'lmasam jihod shayxlarini bugungi kundagi shayxlarni masalan hammasi nimasi o'rganib chiqiladi da'vat uslubi nimasi hatto yaqinda aan aytishyaptiki amerikada bitta o'sha siyosatchilari sharqshunoslardan bittasi tahlil qilib hisobot topshirgan hukumatga aytyaptiki mana bu ba'zi jihod shayxlarini aytyaptiki da'vatida o'zgarish boshlandi deyapti o'zgarish boshlandi da'vatida ya'ni avvalgidek qattiq gapirmayapti yumshadi deyapti qarang hatto shu darajagacha mana orqasidan kuzatib yuribdi nima qilyapti nima deyapti nima qo'yapti nima demoqchiman bu bilan tahlil bor unday aql bilan ish qilish u qadimda mana hiroqilda o'sha narsa bo'lgan rumni podshohida ammo endi bu tomonni qarang sharq tomonlari biz tomonlarnikini hozir mana hiroqil nima qilgan bo'lsa haligi kisroga ham jo'natadilar u maktub fors podshohi biz tomonlari podshohi o'sha bo'lgan u vaqtlarda hozir ham xuddi shu ahvolda o'sha kisroshi kesroga maktub kelgan zahot sahobiyni turishiga qaraganda maktubga qaraganda qaqar qaqar kulib olib yirtib yirtib otib yuborgan o'qimagan ham hattoki kibrni qarangda haligi manmansirashni qarang mana manarasllohm deganlar ana shu maktubni qanday maydalagan bo'lsa mulkini ham ana shunday mayda mayda qilib tashladganlar bugng kun shuni tasdig'i mana hamma hammayoq mayda mayda davlatcha davlatcha bo'lib yuribdi huddi o'sha ahvol hali ham davom etyapti biz tomon podshohlarni qarasangiz turkmaniston podshohin qarang xuddi ana shu fors podshohni esiga soladi katta bir mutakabbir shunaqangi bir' o'zi o'zicha bir nima boshqa hech kim odam emas xalq unga qul yoki bizda bizniki ahvollarini qarang mana mana shu ahvol bu o'sha qadimdan kelgan o'sha balo urgan o'sha tomonlar hammasi shu podshohlarga bularni ya'ni ba'zilar mana tushundi deyapti da'vatini deyaptidavvatinham shuning uchun aytdik nima uchun qiyomatdanavval masalan rum bilan sulh bo'ladi bularga qarshi faqat kallasini ishlatadida ular ham bir aql bilan bir siyosiy tahlil qilib ish qiladi bular bo'lsa yo'q faqat qirish kerak deydi yo'q qilish kerak hammasini o'ldirish kerak deydi hammasini bir xil terrorist ularga hammasi a shu uchun ham kulgisi keladi qarasangiz biz bugungi kunlarda haligi katta terroristlarni ushladik deb bolalarni bechoralarni ushlab qamab yotibdiyu videoga chiqaradi qarasangiz tahlil qilib qarasangiz haligi qorishtirib tashlagan kasha qilib tashlagan hamma narsani videosida o'sha davlat xavfsizligi tomonidan ishlab chiqayapti videosini lekin qorishtirib tashagan haligi arifiyni chiqarib qo'ygan katta terroristlarni eshitishyapti arifiy hasida mana u yerda saroy mullasi bo'lib ketdi saudiyada podshohni tagiga kirib nima desa ho'p deb o'shanga aylanib ketdi bu endi katta terroristlarni yetishtirib chiqaryapti deb haligi arifiyni hlbade qilib qo'ygan xuddiki yo ana shu qorishtirib tashlagan hamma narsani eshitchilar deb haligi tolibonni gapirib yotadi tolibon deb qoidani gapirib yotadi qarasangiz yoki ishihchilar deb muhammad muhammada saudiyadagi madhalilarni gapirib yotadi u madhali qayerda hozir eshitchi qayerda farqi bor hammasi bitta tog'raga solib qoshtirb tashlagan parosat yo'q umuman tahlil yo'q bu kibr boshiga yetadi ularni aslida ko'zini ochmasa qadimda mana shunaqa bo'lgan endi bu tomonda qarasangiz u chunki bu ular biladi bu o'zini ustiga kulishligiga olib keladi bu narsa parosati yo'qligiga olib keladi oziroq bunday o'sha odamlar kimligini tanib qolgan odamlarga nisbatan ishonchini yo'qotishga olib keladi ula o'ylamaydi uni kibr shunaqa qilib qo'yadi odamni mana bu yerda ham o'sha forsni podshohni kibri ana shunaqa qildi mana hop vatan juda kuchli chiroyli tortishuv ya'ni munozara bo'ldi iroqil bilan abu sufyon o'rtasida davat haqida bu oxiri shu darajaga borib tugadiki hiroqilni gapi mana allohga qasam agar shu aytayotgan gaplaring haq bo'lsa mana ana shu oyog'imni tagini egallaydi degan mana qarang bugun juldurvoq bo'lib o'tiribdiku desa ha shu juldurvoq chiqadi shunaqa bo'ldi degan agar sen aytayotganday bo'lsa degan hali ertaga shu oyog'imni tagiga yetib keladi degan hiroqil aytgan agar men bilsam bilsamidim o'shanga bir ajralib chiqishga imkonim borligini ya'ni oldiga yetish imkonim borligini bilsam bilsamidim albatta men orzu qilardim oshunga yo'liqishni degan orzu qilardim agar oldida bo'lsam oyoqlarini yuvardim degan qarang podshoh hiroqil aytyapti bu gapni shunga qaramasdan kofir edi u ham kofir bo'lib o'ldi uso'ngra ana u o'sha sahih da'vatni tabiatini tushunganligini ta'kidlab bergan ya'ni qanday bunday darajaga yetdi iroqil qanday bildi da'vat sahiyligini suloh alalahivasalam o'sha halgi davat uslublaridan bildi payg'ambarlar da'vati shunaqa bo'ladi dedi odam ajratmaydi podshoh podshohmisan gadomisan bir xil da'vat bo'ladi hammaga o'shandan bildi u adolat da'vati ekanligini ya'ni hattoki podshoh rumga nasihat qildi aytib rumga aytdiki ey rum jamoati dedi istaysizlarmi mulklaring sobit qolishligini mana shu payg'ambarga bayat beringlar degan buni qarang aql bilan ish qilganedida istaysanmi rum saltanati boqiy qolishini degan ha desa unda mana shu payg'ambarga bayat beriladi degan demak bilganki bayat bermasa boqiy qolmaydi mana qani bugungi kunda rum imperiyasi rum degan davlat bor italiya rim ya'ni hop xristianlar bor ho'p lekin qani unaqangi avvalgidek rum degan saltanat eng bularni masalan kuchaygan zamoni hozir to o'sha risolat kelgan vaqtdan beri eng kuchaygan zamoni ya'ni masalan to xilofatlar yiqilguncha ular o'zi rum degan saltanat saltanat emas edi u yaqin yuz yilgacha yevropa yani, degan joy masalan hech qanaqangi unaqangi katta bir davlat emas edi bugungi kunda dunyoni boshqaradigandek g'arb masalan unaqangi narsa emas edi yo'q edi bular shu paytgacha endi bular bugungi bula bula kunda o'sha xilofatlar yiqilgandan keyin bugun oyoqqa turgan vaqt xolos endi oyoqqa turgan vaqti bo'lardi masalan yevropa ittifoqini ham rum deb olsangizda agarda lekin bu ham ko'pga cho'zilmaydi yo'qoladi yaqinda bularni hammasi endi bu nimani bildiradi desa mana shu rumni podshohi o'zi aytib qo'ygan saltanating boqiy qolishini istasang mana shu payg'ambarga ergashishing kerak degan bo'lmaydi bo'lmasa mana bu tushunardi ba'zilar da'vatni tabiatini deyapti hop shu nimadan bo'ldi endi qarang haligi o'sha zamonda ham abdulloh ubayga o'xshaganlar o'tiraverardi qarab ey sen kimsan rumni podshohi kim buni qilgan ishini qara rumni podshohiga maktub bo'ylagani shunaqa deb o'tiraverardidi ular ham bu ya'ni foydasi yo'q bu narsani bekor gap deb yo'q foydasi bo'lmadi ham to'g'ri rumga ham foydasi bo'lmadi masalan forsga ham foydasi bo'lmadi misrga ham foydasi bo'lmadi lekin nima bo'ldi foydasi desa hujjat qoyim bo'ldi foydasi shu da'vatni ya'ni birinchidan ikkinchidan bizga qiyomatga qadar sunnat qoldi mana bu yerda hozir yo'l da'vat yo'li qanaqa bo'lishligi haligi biz unaqangi podshohga emas xalqqa qilamiz degan gap yo'q bizda da'vat shunaqa bo'ladi shu narsani o'rgatib ketildi bu yerda nabiy sallallohu alayhi podshohlardan ba'zi rasulullohni maqsadini tushunmas edi masalan kisro deyapti fors podshohi u rasululloh sollallohu alayhi vassallamni jur'atidan hayratda qoldi ya'ni kim bu o'zicha bunaqangi menga risolat jo'natadi dedida rasulullohga uga risolat jo'natganligida u islomga chaqirganligida kibr qildi yani va risolani maktubni maydalab maydalab tashladi pay'ambar alayhisala jo'natgan maktubni shunda payg'ambar alayhi sallom unga duoybat qildilar mana o'sha maktubni parchalaganidek uni mulkini ham o'zing ana shunaqa parchalab parchalab tashlagin deb duobad qildilar endi aytadiki hop endi rasululloh sallallohu alayhi ala mulk malikil fors naro kayfa anna rasululloh sallallohu alayhi kana yab'asu bi risalatihi wa huwa ya'taqid anna hadha haqqun lahu shu joyiga e'tibor qiling deydi rasululloh sallallohu alayhi vasallam haligi duobat qilganliklarida fors podshohini ko'rasizki rasululloh sollallohu alayhi vasallam qanday haligi risolatni unga ya'ni xatni unga jo'natyaptilarda shunday e'tiqod qilyaptilarki bu o'zlarini haqqi ekanligini va buni da'vatda qiymat bor ekanligini rioya qilyaptilar ya'ni nima demoqchi rasululloh sollallohu alayhi vasallam hech haligi uyalmasdan tortinmasdan yoki hech bu nima bo'lardi demasdan meni haqqim degandek qilib rumni podshohi kisron podshohiga maktub jo'natyaptilar ya'ni kam joyim yo'q sendan degandek qilib sodda qilib aytganda sendan kam joyim yo'q meni degandek qilib jo'natyapti davvat mana shunaqa bo'lishi kerak yani davatchini hech qachon haligi podshoh oldida tili qisiq bo'lmaydi demoqchi hech qachon da'vat shunaqa narsaki haqni quvvati mana shunda ko'rinadi ha o'zing juldurvoq juldurvoqqikibsan desa ha shunday juldurvoqil lekin men hech qanday kam joyim yo'q undan podshohdan mana shunaqa da'vat qilinadi mana bu rasululloh sallallohu alayhi vasallamni o'sha haligi şey, rumni podshohiga maktub jo'natishi fors podshohiga maktub jo'natishi yoki u qabul qilmasa dubat qilishliklari parchalab tashlab davlatini deb shundan kelib chiqyapti mana rasululloh xuddiki bu maktub jo'natishlikni haqlari deb faraz qilardilar meni haqqim bu tabiiy narsa bu va yana bu qiymati bor buni da'vatda deb shu faraz bilan jo'natardilar ana shu podshohlarni nafsia ham shunaqa bo'lishi kerak deganday qilib maktub jo'natardilar islom bo'lishi kerak deb ya'ni da'vat bu hech qiymati kamemas u pors podshohidan hattoki u maydalab tashlasada uni mulki maydalanmasa yo'q unaqangi yerda qolgan narsa emas davlat maydalab tashlasang maydalanasan sen ham ana shunaqa bir da'vatni o'rgatdiladda hozir bu yerda hech qanaqa u rumni podshohini mulkidan saltanatidan kichkina narsa emas bu da'vat masalan ba'zi saob mullalarida hoi eshitasizku gapni davlat davlatchiligini qiladi davlat bu kichkina narsa emas deydiku mana shu xor bo'lgan odamni tilidan chiqqan gapki bu davlatni haqdan katta narsa deyish Daulat, daulatde, Şuraya, uşun, uşun, uzu, yurptu, da'vat davlatni da'vatdan katta narsa deyish xor bo'lgan odamni gapi bu bua shuning uchun ham o'zi o'sha tagida yuribdi salom mullasi bo'lib da'vat davlatdan katta davlat da'vatdan emas da'vat davlatlardan katta shuning uchun rasululloh sallou alayhi vasallam hali katta odamdek bemalol podshohga rumga u yerda forsga maktub jo'natyapti qabul qilmasa mayda mayda bo'lib kel o'zingn ham deyapti mayda mayda qilib tashlasa hech endi bu yerda mayda mayda qili tashladik endi nim bo'ladi meni da'vatimda o'tirganinglar yo'q o'zi maydalanadi maydalasa o'zi maydalanadi mana shunday tabiat bilan da'vat qilinganda endi shu narsa rasululloh salllohu alayhi vasalamni sahobalariga bu katta bir sodda qilib aytganda duh berdida fors fath qilgani borganda shuning uchun ham sahobalarni kayfiyati ma tarixda qoldi yirtiq yamoq kiyim yirtiq tapichkada borib gilamlarni to'shab qo'ysa kelishamiz desa keshirolar boshqalar yo'q otdan ham tushumay gilamni ustida yurib borgan ko'ryapsizmi qanday kattalik bilan yurib borilyapti chiroyli chiroyli qimmatbaho qizil gilamlarni ustida ot bilan yurib borgan hatto ustida qilichini sudrab gilamni yirtib borib forsni yonida kursiga bir turib olgan tur degan ko'ryapsizmi da'vat qanaqangi kattalik beradi bu kibremas bu und nafsizdagi narsa sizda kibr bo'lsa o'zizga javob berasiz bunga kibr u lekin agar shu da'vatni kattaligini ko'rsatish bo'lsa bu kibr emas bu da'vatni kattaligini ko'rinishi kerak ko'rsatish kerak tur degan podshohga b rustamni oldiga bor tur nari o'tir degan kelishaman desa hech qanaqa kelishuv yo'q degan mana shunaqangi qilib sahobalarga bu katta haligi quvvat qayerdan kirdi rasululloh alayhi manshu so'zidan kirdi ha undan o'n, on yil avval biz o'zi seni davlatingni parchalab qo'yganmiz mana rasululloh duosi bilan endi uni aksini qilinsa endi tamom yo'q davlat davlat katta narsa u bo'lamiz senga deb ko'rasizki <laughs> bu yerda endi maydalashib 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 chumoldek bo'lib ketaveradi davatchilar <laughs> aslida yuqoridagi narsa insonga kibr olib kirmaslig kerak lekin bu yerda haligi hadisda asarlarda kelganda odam masalan ko'chada yurgan paytda bunday ko'ksini kerib yurishligi harom dumog'ini ko'tarib ko'ksini kerib yurishligi nimaga chunki alloh taolo oyatda aytgandek yerda unaqa kerilib yurma degan yerga teshib kirib ketolmaysan oyog'ingni tepkilab yurib bo'yningni cho'zib toqqa ham yetolmaysan degan o'zingni bos o'pkangni degan bu oddiy yurishlikda lekin dushmanga yo'liqqan paytda ko'ksini kerib yurish bor shariat bunga ruxsat bergan ikki saf orasida ko'ksini kerib yurish bu chunki seni shaxsiyating uchun emas bu haqni oliyligi uchun bu shuning uchun ham mana kabada sahobalar hammasi yelkalarini ochib tavuf qilayotgan paytda tovu paytda yugurib shahdam shaddam qadam tashlab yugurdi masalan armiyalarda ham nimaga soldatlar hamma tumshug'ini ko'tarib yuradi qiyshayib osmonga qarab nimaga hamma tumshug'i osmonga qarab yuradi nima gap bor uni tagida ya'ni oliylik o'sha o'zini kuchini ko'rsatish bor islomda ham xuddi shunday ya'ni islomda ham musulmon dushmanni oldida o'zini ko'rsatishi bor bu har bir shaxsni uyog'i o'ziga havola kibrga ketasanmi o'zing o'zing halok qilasan kibrga ketsang yoki da'vatni kuchini ko'rsatmoqchimisan o'zingni yol tahlil qilishing kerak mana shuda qorishtirib yuoradi ba'zilar kelib kei haligi davatni kuchini o'zini kuchiga aylantirib yuboradi men men deb tamom bo'ladi keyin haligi hadisda aytilgandek yetmish mingta payg'ambar atbos bir kunda hammasi o'ldiyu kibrga ketgan paytda tamom bo'ladi ko'rypsizmi din qanaqangi nozik narsa ya'ni bu tomoni to'g'lasa bt tomon bi tomon to'g'lasa bit tomonga ketib qolishi mumkin shu sirot mustaqim degani shu u qil ustida o'tishlik mana shu yerdan o'ta odam u yoqa ham mustaqimdan o'tadi keyinraslullo alayhi vasallam qurash ham rasululloh maqsadini tushunmaganlardan bo'ldi o'yladiki qurash rasululloh alayhi vasallam hukmni istayapti deb o'yladi hozirgidan xuddi shunday ular deydi dindan din yo'lida deydi o'zlarining g'araz maqsadlarida foydalanishni istayapti saltanatda inqilob qilishni istayapti davlatni egallashni istayapti ana shuni istaydi shunaqa deb tushunadi qurish ham rasululloh salam davani xuddi shunaqa tushungandi bir hukmni istayapti deb o'ylagandi shuning uchun ham rasulullohga boshliqlikni taklif qilib mana ana shunda bilinadida bu hukmni istayaptimi haqni istayaptimi ana shunda sinadi ancha odam aslida o'sha hamma ham u vaqtda hkmni istayapman demaydi shu joyi bor ana shu joyda qarang juda ham qil ustida turilgan joy ajraladigan chorraha mana shu yer sizga kelib bir podshoh taklif qilyapti da'vat qilishni seni o'sha muftiy qilamizmi deyaptimi boshqa qilamizmi deyaptimi taklif qilyapti albatta o'sha joyida shu gapni sizga podshoh taklif qilgan joyida haligi shu paytgacha haqqa chaqirib yurgan odam albatta u unda endi botilga chaqirish uchun saroy mullasiga aylanish uchun kirmaydi uni tagiga podshohni bu gapini tagiga albatta uni maqsadi o'shanda to'g'ri bo'ladi ya'ni nima to'g'ri bo'lib ketadi hammasi sekin sekin mayli o'zi taklif qilib qoldi men kiraman tagiga keyin davat qilaman maqsad menga xizmat qilish bo'ladi qisqa qilib aytganda maqsadi denga xizmat qilish bo'ladi lekin siz bu yerda shunaqangi katta narsani boy bergan bo'lasizki da'vatga musovoma qilgan bo'lasiz ya'ni savdo qilgan bo'lasiz da'vatga va haligi eshik sindirilmasdan turib uyga kirmoqchi bo'lgan bo'lasiz natijada bu, bu sizni diningizni maydalab olib kiradi ana shu joyda sinadi qurash ham rasululloh ayhi vallamga shunaqamikan deb o'ylab shu narsani taklif qildi va bu kasbingiz sizni haligi tog'utga shunaqangi fikr beradiki bular hammasi bir go'r mana bularga ana yani shu nimasini nonini bersang tuzini bersang bo'ldi ana shu eplasa bo'ladi bularni hammasi ana shunaqa fikrni beradi ammo mana yerda qat'iy turadiganlar <laughs> yo'q u menga saltanat berasanmi <laughs> podshoh qilasanmi g'ulom ham shunga rozi bo'lmadiku g'ulom qissasini ham xuddi shu ahvol nimaga rozi bo'lmagan chunki bu narsa da'vatchini qiymatini tushiradi da'vatni sotib olsa bo'lar bo'larekan degan narsani chiqaradi hamma narsani sotib olsa bo'ladi degan gapni chiqaradi yo'q hamma narsani sotib olsa bo'lar lekin da'vatni sotib olib bo'lmaydi mana shuni ko'rsatish <laughs> kerak edi haligi g'ulom ham shuning uchun ham qabul qilmadi unaqangi podshohni vaziri kelsa ham podshoh kelsa ham yoki mana bu yerda rasululloh sallu alayhi valam ham quroshni o'zi taklif qilsa ham dorin <laughs> nadvodan joy beramiz senga degan doron <laughs> nadvo degani oliy majlis ya'ni parlament bu qurosh taklif qilgan rasululloh a kelib shu narsani yo'q deganlar nimaga yo'q deydi aytdikku bu da'vatni sotib olsa bo'lar ekan degan narsani keltirib chiqaradi mana shuni taklif qilishdi o'zlariga sayd qilib qo'yishlikni mana shuncha to'poloning bilan shu boshliqni istayotgan bo'lsang seni shu o'zimizga boshliq qilib qo'yamiz deganrasululloh buni rad qilganlar bunaqa boshliqlikni nega aytyaptiki mana qarang hukm zaruriy to'g'ri da'vatni tasavvurida deyapti ya'ni to'g'ri da'vat da'vat bo'lishi uchun aytdikku hukm bo'lishi kerak ya'ni bizga qandaydir masalan tamkin bo'lishi kerak tamkin bo'lmasa ozgina bo'lsa ham davat qilaolmaymiz to'g'ri lekin lekin bu o'sha ozgina bo'lsa ham tamkin ozgina bo'lsa ham mana ma imkoniyat da'vat qilishga bu o'sha da'vatni o'zi egallab olgan zo'ravonlardan sovg'a bo'lib kelmaydi bizga deyapti mana ozgina bo'lsa ham o'sha imkoniyat kerak zaruriy da'vat qilish uchun hukm bo'lishi lekin o'sha da'vat o'sha hukm bizga shu da'vatni o'zi shu vaqtgacha buzib kelgan g'asb qilib kelgan ya'ni shu yeb kelgan shu da'vatni o'zi yo'qotib kelganlardan sovg'a bo'lib kelmaydi bizga bu ozgina bo'lsa ham tamkin ya'ni islomga qarshi kurashib yurgan odamdan bizga ozgina bo'lsa ham islomga tamkin kelmaydi shuni tushuntiryapti islomga qarshi kurashib yurgan odamdan yana takror aytaman shu gapni yaxshi tushunish kerak islomga qarshi kurashib yurgan odamdan ozgina bo'lsa ham islomga foydasi tegadi degan gap kelmaydi hech qachon u sizga foydasi tegayotgan bo'ladi u sizni sotib olgan bo'ladi ras yaxshi bilganlar g'lom ham shuni yaxshi bilgan bugungi kunda hammasi tashkilotini qarang yillar mobaynida muqovama qilib keldi ya'ni yahudga urushib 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 keldi u asli chiqqanda jihodiy jamoat edi u shuning uchun h m terroristik tashkilotlardan hisoblanadi bugungi kundachi endi sisi bilan opoq chapoq o'pishib quchoqlashib yuribdi nimadan shunaqaga aylanib ketdi hattoki mana yaqinda qaysidir bir davlatda to'rtta beshta işte, yahudiy o'ldirib ketilsa ana shu hamas tashkilotini boshliqlari chiqib aytdiki bunaqangi amaliyotdan biz bariymiz dedi biz baraymiz dedi unaqangi amaliyotdan ya'ni bu buhaligi nohaq odam o'ldirish dedi to'rt besh yahudii o'ldirib ketilganligiga yahudlar o'ldiryaptikida desa ua unga ho'p shunday jamoat nimaga shunaqa jamoatga aylanib ketdi sabab mana shu narsadan ularga taklif qilindi Ula, ki, kelishuv xuddiki bugungi kunda masalan toliblarga taklif qilinayotgandek ularga ham kelishuv taklif qilingandi ular shunda ko'ndi mana shu tog'utni quchog'ini tagida amaliyot qilishga ko'ndi o'shanga ular rozi bo'ldi natijada sotib olindi ular ya'ni mana shu joyda sindi mana valyajibu aytyaptiki mana bu arzimas bu kelishuvlar bilan amalga oshmaydi ozgina bo'lsa ham tamkin bal an bil jihad amal deyapti bu ozgina bo'lsa ham tamkin jihod bilan hosil bo'lishi kerak va amal bilan hosil bo'lishi haqiqiy chunki bu haqiqiy shar'iy boshliqlik bo'ladi shunda shunchaki bir shaxs tepaga chiqib qolishi emas deyapti da'vatdan maqsad yoki bo'lmasam bitta bir yakka bir kishi boshliq bo'lib qolish emas davatdan maqsad haligi imkoniyati yo'q qo'lida hech narsani qoyim qilishga va unda yoki o'shanga yetgandan keyin davom etishga imkoniyati yo'q unaqangi narsa maqsad qilinmaydi bizda mana shu tushunmaslikdan keyin haligi podshohlarga uzu berish ham boshlanadi haligi podshohni tepaga chiqarib oladida o'zi bitta qilib yoki muftini tepaga chiqarib oladida bitta qilib bitta o'zi chiqib olgandan keyin aytadiki endi bu ham nima qilsin bir o'zi deydi aslida o'zi chiqardi shuni bir o'zini tepaga o'zi chiqdi o'sha tepaga o'zi endi chiqqandan keyin bir o'zi nima qilsin bu deydi haligi chiqayotganda u o'ylamadimi u yoki men bir o'zim nima qilay deydi chiqayotganingda sen o'ylamadingmi bir o'zing tepaga chiqib olding degani hech narsa bo'ladi degani emas bu da'vatingdi gullab yashnab ketadi degani emas u nimaga chiqding sen o'zi yerga tepaga shuni tushuntiryaptiki bitta shaxs tepaga chiqishi hech narsani o'zgartirmaydi shuning uchun m hozir odamlar oh umar umar xattob bo'lsa qaniedi umar bi xottob bo'lsa qani edi deydida umar ibn xattob bo'lsa nima qilib bera hozir umar bo'lsa umar ibn nima qilib ber bitta shaxs hech narsani o'zgartirib berolmaydi bitta odam o biz yuqorida podshoh dedik shuning uchun ham podshohni yonida sehrgar dediku u siyosat u mutlaqo siyosat mutlaqo o'zgarishi kerak bitta shaxs emas agar bitta shaxsni tepaga chiqarib qo'yilsa u siyosatni emas siyosat uni o'zgartirib yuboradi bugungi kunda masalan shuning uchun ham odamlar tushunmaydiyu ey bu aldagan ekan deydi ba'zi odamlar masalan tepaga chiqib oladi yoki ba'zi prezidentlar tepaga chiqib oladi keyin bir yaxshi bo'lib ko'rinadia bir yomon bo'lib ko'rinadi yana qarasa bir yaxshi bo'lib ko'rinadi yana qarasa bir yomon bo'lib ko'rinadi bu odamlar shunda tushunadiki bu yo munofiq deydi bizni aldayapti deydi yoki shu kuchi yetmayapti deydi asli nima bo'lyapti voqelik aslida bunday xolis qaraganda xolos qaraganda shundayki kerak bo'lsa o'sha tepaga chiqqan odam yaxshi odam bo'lgan taqdirda ham siyosatini o'zgartiryapti bor gap shu kerak bo'lsa yaxshi odam bo'lgan taqdirda ham siyosatini o'zgartiryapti tamom bor gap shu rasululloh sallu alayhi vasallam mana shuni yaxshi bilardilar bitta odam tepaga chiqdi degani hech narsa bo'ldi degani emas balki bu odamni o'zi o'zgardi degani rasululloh aham halgi qurosh taklif qilganda oliy majlisga kirib olsalar qurashni o'zgartish emas qurashu kishi o'zgartirib yubordi shuning uchun ham alloh taolo vasallamga aytgan iz sizni ushlab turmasak siz sal bo'lsa o'shalarga moil bo'li qoasiz egan qarang rasullo alayhi vasallamga aytyapti mana halgi g'ulom ham xuddi shuni istagan bitta men vazir bo'lib olganim hech narsani o'zgartirmaydi u vazirlik meni o'zgartirib yuboradi mana bu unda davomi ham etolmaydi mana shu haqiqatni isbot qiladigan narsa mana shu najjoshiy bo'ladi mana yani bitta odam hech narsani qilib berolmasligini tasdig'ida bu najoshiy bo'ladi bu habashlarni podshohi islomga o'zi kirdi habashlar islomga kirmadi u esa habashlarni podshohi edi najoshining islomi u hokim bo'lsin uning ma'nosi shariat bilan islom bilan hukm qilish bo'lmadi baribir mana ya'ni najoshi hokim bo'lsin islomiy hokim bo'lgan taqdirda ham islom bilan hukm qilish baribir amalga oshmadi nimaga desa chunki bitta podshoh hech narsa qilib berolmas ekan mana bu juda haligi nozik masalalar kechagi gapirgan gaplarimizga teskariga o'xshab ko'rinadi ana uyerda end bittasi bu tomonga qarab oqib ketadi ha bo'ldi unga podshohga uzr ber deydi y biz bir narsani tushuntiryapmiz ya'ni chiqishlikni tushuntiryapmiz biz kecha tushuntirdiku darsda ya'ni sen o'zing bitta o'zing tepaga chiqib olib o'zingcha hammayoqni gullatib yashlatib yuboraman deb o'ylama bitta <imitation> odam hech narsani qilib berolmaydi mana najoshi ilib bera olmagande najosiga uzur bo'lganini tushuntirdiku nima uchunligini chunki o'zi u o'tirgan edi u chiqaman deyotgan emas edi o'tirgan edi o'zi u hozir biz nima haqida gapiryapmiz o'zingcha chiqib haligi qahramon bo'laman dema hamma yoqni o'zgartiradigan mana ma siyosat sistema bir butun bir kufr bo'lib turib u seni o'zgartir masalan misrda musuminlar shu narsani ko'rdik mana prezidentlikka nomzod qo'yishdi o'ylashdiki shu prezident bo'lsak shu ko'p narsa o'zgarib ketadi deb o'ylashdi shu uchun hatto prezident bo'lish uchun juda ko'p narsalardan voz kechdi ular qurbon berdi shariat ahkomlarini hatto mana intervyu olishdiki mursiydan sen prezident bo'lsang nima qilasan shariat tabiq qilmoqchimisan endi qo'lini kesasanmi o'g'rini zinokkadoshlan qoni o'ldirasanmi desa yo' yo'q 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 dedi nimaga shunday dedi bu odam bu odam aslida qori qur'on yodlagan shariy ilmlari bor uni ahli oilasiga qarasangiz niqobda yuradi hammasi xotin bola chaqalari urg'aymoq' hammasi shunaqangi hal xolis bunday sodda musulmon odamlar ahli oilasi bola chaqasi o'zi ham shunaqa oiladan chiqqan odam sodda tabiiy bunday bir oddiy odam nimaga shu gapni gapirdi desa shu chiqib olish uchun o'yladiki bechora chiqib olsam o'zgartiraman shu gaplarni hammasini deb o'yladi lekin mana shuni tushunmadi chiqib olish hech narsa emas mana siyosat agar o'sha bo'lib tursa hech narsa emas u qo'g'irchoq chiqib olgan odam bu mana oxiriyaa yomonlik bilan tugadi mana mana bu yerda ham xuddi shunaqa mana mana nrumni podshohi hiroqil ham u ham istadi rumni islomga kirishligini va uh, man e, man mana shu uh, rag'batini aytdi o'zi izhor qildi ey rum istaysizlarmi shu mulklaringiz sobit qolsa mana shu payg'ambarga bayad bersanglar dedi demak iroql ham istadi hozir lekin mana mana shundan ziyoda qilolmadi shaxsiy rag'batini izhor qilishligidan rumni islomga kelishligiga ham men yaxshi ko'raman deyishdan nariga o't olmadi holbuki o'zini hukmiga xalq bo'ysungan taqdirda ham mana rumni podshohi edi u rum unga bo'ysunar edi atrofdagilar ham uni podshoh qilib qo'ygan edi lekin uni baribir kuchi yetmadi ana shu atrofdagilarni oqimiga dosh berishga mana shuning uchun uh, ham qancha yaxshi ko'rsin qancha rag'bati bo'lsin amalda qila olmadi natijada kofir bo'ldi kofir bo'ldi ana shu joyda qarang najoshiy bilan uni nima farqi bor mana shu joyda qarang ho p najoshiy bilan uni o'rtasida nima farqi bor najoshiy ham xuddi shunday bo'ldi uni ham trofidagilar unga qarshi chiqdi rumni podshoh ham xuddi shunday bo'ldi uni a atrofida uga qarshi chiqdi lekin najoshiy bilan o'rtasidagi farq shuki najoshiy qilolgan jihatiga qildida qilolmagan jihatiga endi men u yog'ini qilolmayman dedi bu bo'lsa qilolgan jihatini ham qilmadi nima u najoshiy islomga kirdi o'zi saltanat yiqilishi ehtimoli bo'lsa ham kirdi islomga baribir u keyin xalqni o'zgartirishlikka bo'lsa qo'limdan kelmaydi dedi haqiqatdan qo'lidan kelmadi lekin mana bu bo'lsa runi podshohi saltanati' ketishidan qo'rqib islomga ham kirmadi o'zi xalqni o'zgartirish qo'ying hali islomga ham kirmadi o'zi ana shu uchun bu tamom kofir bo'ldi bu bo. ikkalasi ham rasululloh yaxshi ko'raman dedi ikkalasi ham e'tirof etdi haqlarini faq nimada bo'ldi bu o'sha qo'lidan kelgancha qildi bu esa qo'ldan kelgancha qilmadi ikkalasi ham o'sha kufrdan islomga chiqayotgan odamlar edi ana endi bugungi kunda ham xuddi shunaqa bo'ladi podshohlar masalan tepada turadi qaraysizki haligi bir gaplarni gapiraveradi juda katta gaplarni gapiraveradi qilolmaydi lekin nimaga qila olmaydi desa chunki qo'ldan kelmaydidu qayerdan qila oladi qilish uchun ana shu kursin tikish kerak u kursini tikmaydi u ana shu joyda haligi u qaysi biriga qiyoshlanadi najosh yeganmi iroqilgami hirorolga qiyoslanadi bu kursini tikolmayapti bu najosha tikdi kursuni lekin endi odamlar musulmon qilib tashlaolmaydiyu musulmon qilib tashla bo'lmaydiku odamlarni uyerda hiro ham shunaqa qildi lekin o'zi ham islomga kirmadi bo'ysunmadi islom mahkomiga buyerdaham bugungi kunlar aslida aytdik chiqib olish boshqa asli musulmon odam tepaga lekin u yerda kofir odam islomga kirishligi boshqa narsa ya'ni qisqasi mana bugungi darsdan xulosa shuki bechoralik bu zolim hukm bilan e, da'vatni yuzlanishligini hech qanday man qilmaydi va bu yuzlanishlikda hech haligi imkoniyatlarni moddiy imkoniyatlarni e'tiborga e olmasdan yuzlanganda da'vatchi ya'ni o'sha e, jonini tikib da'vat qilsa demoqchida mana zolimlarni podshohlarga da'vat qilsa hech qanaqa tahovvur ya'ni dovdirlik yo'q bu yerda ba'zilar aytgandek dovdir dovdir deydiyu shunaqangi haligi kufr desangiz murtad desangiz boshqa desangiz hec qanaqa dovdirlik yo'q bu yerda shuning uchun ham rasulullohalam bayon qilib shuhada mana shahidlarning eng sayidi zolim podshoh oldiga turadida amir mari nahi munkar qiladi degan qanaqa imkoniat bor unda mana zolim podshohni oldiga qilgan odamda hech qanaqa imkoniyati yo'q va u biladi u o'ldiriladi hozir una shuhada shuadlarshuhaasiarni eng sayidi hamza va bir kishiki bir zolim podshohni oldiga turganda unga amiri mar ahimukar qilgan uni o'ldirgan ana shu eng saida shuhada dedilar nimaga hozir bu odam saida shuhada bo'lyapti dovdirmas chunki bu odam hozir shahidlar ta'kidlaydigan narsani ta'kidladi shahidlar masalan kofirlarga urush qilib ta'kidlaydiyu quvvati bor ularni sultoni bor ya'ni masalan urushda aytmoqchiki urushda urush vaqtida sizni qo'lingizda kuchiniz bo'ladi bitta o'ziz bo'lmaysiz siz atrofingizda yuzta sizga o'xshagan mujohid bo'ladi tepangizda amir bo'ladi urushga kirishdada qo'lingizda qurol bo'ladi bu narsalar hammasi odamga do'x beradi odamga do'x beradi bu narsalar qo'lida qurol borligi atrofizda yuzta mujohid borligi tankalar qurollar tepada podshoh bor amir bor musulmon amiri sizga bu do'x beradi shuning uchun h m kofirni qarshisida turib urushasiz nimaga endi mana yerda hech narsasiz imkoniyatsiz podshohni oldiga chiqqan davatchini eng afzal shahid deyilyapti shuni tushuntiryaptiki chunki uni qo'lida hech vaqo yo'q hech vaqta yo'q uni atrofida turgan hech kim yo'q balki qochadi hammasi bunaqa vaziyatda u atrofida hech kimi yo'q uni qo'lida quroli yo'q uni bir o'zi turadi u ana shu jihatdan marakada o'lgan shahiddan afzal bo'ladi u afzali bo'ladi shu jihatdan chunki marakaga kirgan qaytib chiqishni ham imkoni bor lekin podshohni oldiga turib gapirgandan keyin tamom hukmiz o'qiladi sizni ana bunda hech qanaqa dovdirlik emas bu deyapti nimaga chunki o'sha da'vatni kuchini ko'rsatish bo'lardi u haqni kuchliligini ko'rsatishlik bo'lardi bu va uh, yazid alayhim deyapti mana o'sha shahidlardan ziyodaligi shuki haqni gapirganda o'lsa shahidlar ular nusrat ehtimoli bilan urushardi ular ya'ni ehtimol hozir yutamiz g'alaba qilamiz g'animatlar olamiz yoki shahid bo'lamiz deb urushardi ammo mana bu bo'lsa bitta ehtimol bilan urushadi faqat o'laman degan ehtimol bilan urushadi u podshohga turib gapirgan odam urushadi deganda ya'ni so'z bilan urushadi yani ana shu uchun rasululloh buni shuhada deb hamza roziyallohu anhuni safiga qo'ydilar ollohu alam mana shu yerda to'xtaymiz xulosa mana bu yerda da'vat yo'nalishi ya'ni shunaqangi kufrga yuzlanishsiz bo'lmasligidan mana shundan da'vat tug'iladi aslida mana shu o'qiyotgan kitobimiz aslida qanday yozilgan shayx yusasu o'zi aytib berganda u kishi haligi sayid qutbni hamrohi bo'lgan do'sti bo'lgan sayid qutubni osilgan e, paytda bu kishi aytib bergan o'zlari shunimasini yozgan narsasini shunday alam chekdim nima qilishni yani. bilmadim qo'limda hech narsa kelmadi degan shu eng yaqin do'stimni yani. osishdi olib chiqib degan uyga kirdimda nima qilishni bilmasdan xonani qulfladimda uyni ichiga kirib qolib qolgan xonaga baqirib baqirib yig'ladim degan yani. keyin onam eshitib qoldi yig'imni degan eshikni Yi taqirlatdi nega yig'layapsan desa u do'stimni yani. osishdi degan said qutubni ya'ni shunda onasi yani aytganki o'g'lim yig'i bir narsani o'zgartirami yig'i ayollarda ishi şey, degan yani. tur biron narsa qil degan yani. shundan keyin odamni bu gapidan ta'sirlandimda meni qo'limda nima bor hozir u o'sha zolim hukumatga qarshi nima bor hozir qo'limda yig'idan boshqa narsa yo'qmi yo'q qo'limda ko'p imkoniyat bor meni gapira olaman men yoza olaman men ana shu odamni shu gapidan ta'sirlandimda turib kitob yozishga tushdim degan ana shu kitobni yozib ki tashlagan ki, bir o'tirib o'shandan ta'sirlanib mana davat zaif bo'lsa ham botilga yo'liqishligini natijasidan haq tug'iladi mana odam o'ladi ketadi lekin uni ortidan mana shunaqangi haqlar tug'iladi mana shunaqa haq, haq kalimalar tug'ilib chiqadi ya'ni xuddiki bu osmonga ko'tariladigan haligi raketaga o'xshaydida haligi raketani qarasangiz u qanday shunday tonna tonna metal samoga ko'tariladi fazoga ko'tariladi ichidagi u portlash bilan yonish bilan ichidagi haligi moddalarni yonadigan tagidan chiqayotgan reaksiyasidan yonib portlab to'qnashuvdan shu katta olov chiqadi ana shuni natijasida haligi katta katta tonna narsa samoga ko'tariladi bu da'vat ham xuddi shunaqa narsa to'qnashuvsiz bo'lmaydi reaksiyasiz ya'ni bunday da'vat islom cho'qqiga ço chiqish uchun reaksiyasiz bo'lmaydi qachon unaqangi da'vat bo'ladi masalan sekin ketaverish masalan haligi raketani ham qarasangiz orbitaga chiqqandan keyin haligi oddiy bunday shamol bilan ham puf desagiz ham bunday sekin harakatlanib ketaveradi chunki u mana shu tortish kuchi doirasidan chiqib bo'ldi tark qildi bunaqangi keng hur fazoga chiqdi u endi xohlagan oddiy harakat bilan xohlagan tomonga suzaveradi davat ham xuddi shunday u modomiki mana shu kufrni tortish kuchida turar ekan undan uzilib chiqaolmas ekan hech qanaqa oddiy kuch bilan sekinlik bilan ko'karmaydi u sekinlik bilan ko'karmaydi hech qachon va yana eng o'shani yonish kerak bo'lgan vaqti ana shu raketani yerdan qo'zg'alish vaqti bo'lganidek islomni ham ana shu kufr tuzumidan chiqib ketishni eng kuchli vaqti eng haligi yonish vaqti da'vat avval vaqti bo'ladi odamlar qurbon bo'ladigan yonadigan katta kuch sarflanadigan vaqt bo'ladi ana shu katta kuch ko'tarib beradi da'vatni keyin uni mevasini kelajakda kelganlar o'sha keng fazoga chiqib olib keyin yeydi ular mevasini aslida birinchi bu yerda qadamni qo'yganlar ana shu yerda qurbon bo'lib ketganlar bo'ladi والله <سؤال> أعلم ما شي